Qozog'iston hukumati Sharq Turkistondan ko'chib kelgan qozoqlarni nupusga elishga boshladi. 17 aprel qozoq xabarlaridan ma'lum bo'lishicha, Qozog'iston hukumati Sharq Turkistondan kelgan qozoqlarni nupusga elishga boshlagan. Qozog'iston parlamenti seshanba kuni qozoq ko'chmanlar haqida maxsus yig'in ochgan bo'lib, yig'inda Qozog'iston millat vakili Bagpolat Teluxan so'z qilib, Sharq Turkistonda Xitoyning zulmida ing'rayotgan qozoq qarindoshlarining qiyinchiligini hal qilish yo'lida bir qator tadbirlarni elayotganligini o'tirg'a qo'ydi. Ichki ishlar ministri Xalmuhammad Qosimov baxshi so'z qilib, Sharq Turkistondan ko'chib kelgan qozoqlarni nupusga elish ishlarining davom qilayotganligini, nupusga anga oldirish vaqtining uzartilganligini, bu ishga bürokratlar to'sqinlik qilolmaydiganligini bildirdi. Yig'inda yana Qozog'iston tashqi ishlar ministri yordamchisi Muxtar Tilovberdi so'z qilib, Sharq Turkistondagi qozoqlar masalasini qaytadan kun tartibga keltirib, hal qilish uchun Urumchiga boradiganligini bildirdi. Qozog'iston hukumat bayonotchisi Avut Muhiyev Qozog'iston televiziya kanalida so'z qilib, Qozog'iston prezidenti Mirsulton Nazarboyevning uzundan beri kutib turayotgan Sharq Turkistondan ko'chib kelgan qozoqlarga qulayliklarni elib keladigan yangi ko'chmanlar qonunini tasdiqlaganligini bildirdi. Farzandlarimizning Ko'jaelidagi faoliyati davom qilmoqda. 20 aprel Xalqaro balla bayramiga qatnashayotgan farzandlarimiz Ko'jaeli Pan-texnika sarayini ziyorat qildi. Bugun oldimizdagi 23 aprel Turkiyaning Ko'jaeli viloyatida o'tkaziladigan Xalqaro balalar bayrami faoliyati 2-chi kuniga qadam qo'ydi. Bu faoliyatga Sharq Turkiston tashkilotlar birligining tashkillashi bilan 21 nafar farzandimiz qatnashdi. Faoliyatning 2-chi kuni tushdan burun farzandlarimiz 42 davlatdan kelgan bolalar bilan birga Ko'jaelidagi Turkiya ichida nuqtaliq bo'lgan, bo'libmi farzandlarni tarbiyalashda asosliq o'rin bo'lib hisoblanadigan Pan-texnika sarayi ziyorat qildirilib, farzandlarga hozirgi zamon pan-texnikasining roli va ahamiyati haqida ma'lumotlar berildi. Tushdan keyin farzandlarimiz 42 davlatdan kelgan o'quvchi va bolalar bilan birga Ko'jaelidagi hayvonotlar bog'chisida sayohat va ko'ngil echish faoliyatiga tashkillandi. 2008 yildan boshlab o'tkazilib kelayotgan Xalqaro balalar festivali bu yil 10-bahorini kutib oldi. 42 davlatning farzandlari qatnashgan bu faoliyat 18 apreldan boshlab Ko'jaelida o'tkazilishga boshlandi. Festivalning faoliyatlari nihoyatda ko'p bo'lib, puruch qo'nchoq o'yinlari, qiyiqchilik hunarlari, tantarbiya mahoratlari, balalar o'yinlari, adab qoida murosimlari qatorliq mazmunlarni o'z ichiga oladi. Bu festivalga Sharq Turkiston farzandlarining 6-qatim qatnashishi bo'lib, bu qatimliqiga Ma'rif jamiyati farzandlaridan boshqa yana Sharq Turkiston tashkilotlar birligiga a'zo jamiyatlar qarmog'idagi Darul Iymon maktabi va Tangnuri ta'lim-tarbiya markazining o'quvchilari qatnashdi. Bolalarga Nozugum xonim qizlar jamiyati raisi Munavvar O'zuyg'ur xonim va yetakchi o'qituvchilardan Shamshinur O'zuyg'ur xonim va Alanur xonimlar hamroh bo'lib qatnashdi. 19 aprel Washington pochtigasi xabarda bildirilishicha, Amerika Davlat ishlari ministrligining bayonotchisi Heather Nauer Amerika Davlat mahkamasidan Xitoyning Erkin Osiyo muxbirining tuqqanlarini atalmish tarbiyalash lageriga qamaganligi haqida bayonot berdi. Heather Nauer bayonotida oldi bilan mahkamaga qatnashtirilgan Mamatjon Juma, Shuhrat Vushur, Olim Sitov qatorliq Erkin Osiyo radiosida ishlayotgan Uyg'ur muxbirlarni tunishtirib, ular dunyodagi turli paketlarni o'z yurtiga yetkazish natijasida ularning beshiga ochiq qismatlar kelgan. Bo'libmi ularning oilasining beshiga kelganlari ishongusiz darajada bo'lib, odamning ko'nglini yerim qiladi. Amerika Qo'shma Shtatlari Xitoyning Sharq Turkistonda kun sayin eshiyotgan bostirishlar haqida andisha qilmoqda. Men tunugun Amerikani baza qilgan bu 6 nafar muxbir bilan ko'rishdim. Ularning oila a'zolari tahdidga uchrab, necha o'nlagan tuqqanlari tutqun qilingan. Sababi ular faqat o'zlari qilishga tegishli xizmatini qilganligi uchunla tutqun qilingan deganlarni bildirgan. U yana bayonotida Amerika Davlat mahkamasining muavin yordamchi kotibi bu haftaning 5-ida Xitoyga bordi. U bizga Xitoydagi kishini intayin bearam qiladigan manzarani suratlab beradigan vaziyat haqida qisqacha xabar berdi. Biz Xitoydagi diniy e'tiqod va dinga ishonish erkinligi haqidagi haddidan ziyoda cheklama qo'yganligiga, Xitoyning boshqa hukumatlarni Uyg'urlarni Xitoyga majburiy qaytarishga besim qilayotganligiga yoki chet eldagi Uyg'urlarning tuqqanlariga besim qilayotganligiga qayg'uramiz. Biz yana keng ko'lamda umumlashgan tutqun qilish va misli ko'rilmagan nazorat qilish qilmishi haqida andisha qilamiz. Biz Xitoyni ta'tir va xato siyosatlarini tugutishga va barliq qonunsiz tutqun qilingan kishilarni qo'yib berishga chaqiramiz degan.
U yana bayonotiga qo'shimcha qilib, tunugun men ular bilan elib borgan suhbatda nurg'un narsalarni bilib oldim. Agar oranglarda ularning beshidan o'tgan qismatiga qiziqadiganlar bo'lsa, bir ozdan keyin sizlarni bu jasur muxbirlarimiz bilan tanishtirman degan. Sharq Turkiston Tashkilotlar Birligi raisi Avstraliya ziyoratini davom qilmoqda. 20 aprel Sharq Turkiston Ma'rifa hamkorlik jamiyati raisi, qo'shimcha Sharq Turkiston Tashkilotlar Birligi raisi Hidoyatullo O'g'izxonning Avstraliya ziyaratining 4-kuni. Ziyoratning 4-kunida Avstraliya Sharq Turkiston jamiyati va Adalay shahridagi Sharq Turkiston jamiyati bilan birlikda Adalaydagi yig'in zalida yig'ilish o'tkazildi. Yig'ilishda Hidoyatullo O'g'izxon so'z qilib, Avstraliyadagi Uyg'ur muhojirlariga Turkiyadagi Sharq Turkiston xalqining va tashkilotlarining salomini yetkazdi. Hamda Avstraliyadagi Sharq Turkiston muhojirlariga Sharq Turkiston Ma'rifa hamkorlik jamiyati va boshqa jamiyatlarning faoliyati hamda Sharq Turkiston tashkilotlari birligini tunishtirib o'tdi. Yig'inning oxirida Hidoyatullo O'g'izxon Sharq Turkiston davosida yetmoqchi bo'lgan nishon va kelgusi g'oyalari haqidagi yangi fikrlarni yig'in qatnashuvchilariga so'zlab berdi. Hamda yig'inga qatnashuvchilarning so'rgan savollariga javob berdi. Washingtondagi Xitoy elchixonasi oldida Xitoyga qarshi namoyish o'tkazildi. 19 aprel Erkin Osiyo radiosi bergan xabarda bildirilishicha, Amerika poytaxti Washingtondagi Xitoy elchixonasi oldida Xitoyning Sharq Turkistonda ta'sis qilgan yepiq tarbiyalash lagerlariga norozilik bildirib namoyish elib berildi. Namoyishni Amerika Uyg'ur birlashmasi, Uyg'ur kishilik huquq qurilishi, Tom Lantos kishilik huquq va adolat fondi, Xalqaro kishilik huquq va demokratiya fondi qatorliq o'rinlar birlikda tashkillagan. Namoyishga Amerikadagi Tom Lantos kishilik huquq fondining raisi Katrina Tom Lantos xonim bilan Dunyo Uyg'ur qurultiyining oliy rahbari Rabia Qodir xonimlar yetakchilik qilgan. Namoyishga poytaxt Washington atrofida yashaydigan Uyg'urlar qatnashgan bo'lib, namoyish jarayonida Katrina xonim Erkin Osiyo radiosi muxbirining ziyoratini qabul qilib, hozir Sharq Turkistonda dunyodagi eng og'ir kishilik huquq krizisi yuz beryapti. Millionlagan gunohsiz Uyg'urlar atalmish qayta tarbiyalash markazlari deb atilayotgan yig'ilish lagerlariga so'lib elindi. Biz bularni hozir dunyoda yuz berayotgan eng og'ir kishilik huquq dafsandichiligining biri deb qaraymiz. Biz bugun Xitoy elchixonasiga yepiq tarbiya lagerlariga qamalganlarni qo'yib o'tish haqidagi chaqiriqimizni topshiramiz. Biz bu harakatimizning bu lagerlarni yo'qotish uchun ko'rsatilgan tirishchanliklar uchun bir boshlanish bo'lishini umid qilamiz degan. Namoyish davomida yana Dunyo Uyg'ur qurultiyining oliy rahbari Rabia Qodir xonim muxbirning ziyoratini qabul qilib, Amerika hukumatining Uyg'urlar masalasiga jiddiy qarayotganligini, buning Uyg'urlarga zo'r umid baxsh etganligini, o'zining tirishchanligini Uyg'urlar erkinlikka chiqquncha davom qilganligini bildirdi. Oxirida Katrina xonim, Rabia Qodir xonim va Uyg'ur kishilik huquq qurilishining mudiri Ömer Qanat apandilar birlikda Xitoy elchixonasining darvozasi oldiga berib, Xitoy elchisiga yozilgan maktubni eshik oldiga qo'ydi.